أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. مهربان و رحملي الله نام بلن بس قچان كي اولار يوسف عليه السلام نالب كتشب قدب قارجة تشلشك قس قلجن وقتلارده بز انجه sen albatta vaqti kelib og'a inilaringga bu qilmishlar haqida aytib berursan. Ular o'shanda sen Yusuf ekaningni sezmaydilar ham deb vahiy qildik. Ilal g'obati o'rmonga. Darsimizni boshlaymiz. Wa farihal ikhwatu kaseeran lamma adina Ya'qub li Yusufa. Ya'qub Yusufga izn bergan paytida, ya'ni akalari bilan ketishga ruxsat bergan paytida akalar ko'p xursand bo'ldilar. وذهبوا إلى غابة وألقوا يوسف في بئر في الغابة ولم يرحم يوسف الصغير ولم يرحم يعقوب الشيخ الكبير. Ular ormonga ketdilar, Yusufni ormondagi quduqqa tashladilar. Ular kichik Yusufga rahm qilmadilar va keksa yoshli Yaqubga ham rahm qilib o'tirmadilar. Va kana Yusufu waladan sagiran. Yusuf kichik bola edi. Va kana qalbuhu sagiran. Qalbi kichik edi. وكانت البئر عميقة قدق چقور ايدي وكانت البئر مظلمة قدق قرانغو ايدي. تصور قلين يوسف عليه السلام biz aytdik yuqoridagi tushni ko'rganlar necha yosh dedik 12 yoshda bo'lganlar dedik yosh bola bo'lganlar qorong'u ya'ni o'rmondagi quduqning ichiga tashlab ketishgan chuqur bo'lgan qorong'u bo'lgan va kan yusufu vahidan yolg'iz bo'lganlar u yerda mana yolg'iz edi ولكن الله بشر يوسف وقال له لا تحزن ولا تخف إن الله معك وسيكون لك شأن ولكن الله يوسفga bashorat berdi ya'ni yoqimli xabar bilan xursand qildi va qala lahu yusufga ayt xafa bo'lma va la taxaf qo'rqmagin إن الله معك albatta Alloh sen bilan birga va sayakun laka sha'nun senda bir ish bo'ladi ya'ni seni oldingda hali buyuk ish bor dedi Alloh taolo sayahduru ilaykal ikhwatu akalar seni huzuringa keladilar va tuxbiruhum bima fa'aluhu bu qilmishlar haqida aytib berursan dedi Alloh taolo va lamma faragu min sha'nihim va alqaw yusufa fil bi'ri ijtama'u va qalu madha naqulu li abina. Qachonki ular ushbu ishlaridan bo'shagach va Yusufni quduqqa tashlagach jamlandilar va aytdilar: "Maza naqulu li abina?" Ya'ni qiladigan ishni qildik, endi otamizga nima deymiz deyaptilar. Qala ba'duhum ayrimlari, ya'ni ulardan biri aytdi: "Kana abuna yaqul akhafa an ya'kulahu dhi'bu, fa naqulu lahu sadaqta ya abana qad akalahu dhi'bu wa faqa al-ikhwatu ala zalika." Ulardan biri aytdiki, otamiz aytayotgan edi, uni bo'ri yeb qo'yishdan qo'rqaman deyotgan edi. Ani endi biz aytamizki, ey otajon, haqiqatda siz to'g'ri aytibsiz, uni bo'ri yeb ketdi deymiz. Akalar mana shu narsaga kelishib olishdi. Va qalu na'am, naqulu lahu ya abana qad akalahu dhi'bu. Ular aytdilarki, ha. Naqulu aytamizki otamizga, ey otajon, ey otamiz dar haqiqat Yusufni bo'ri yeb ketdi deymiz. Qala ba'dul ikhwani ba'zi akalar aytishdi. Walakin ma ayatu zalika buning belgisi nima? Ya'ni biz bo'ri yeb ketdi deymiz, lekin qandaydir belgisi bo'lish kerak-ku bo'ri yeb ketganligi haqida. Ko'yligini qon qilishimiz kerakmi yoki nimadir qilishimiz kerak? deyishdi. Qalu ayatu zalika addamu buning belgisi addamu qon dedilar. Ya'ni ular bo'ri yedi deganlardan keyin, bo'ri yegandan keyin u qon oqadi-ku. Ana shuning belgisini qon qilamiz deyishdi. Va ahozal ikhwatu kabishan va zabahuhu. Akalar qo'ychoqni olishdi-da uni so'yishdi. Va ahozu qamisa Yusufa va sabaguhu. Va Yusufning ko'ylagini olishdi-da va uni bo'yashdi.
Ya'ni qon bilan belashdi Yusuf alayhisalomning ko'ylaklarini. Va farihal ikhwatu jiddan. Akalar juda xursand bo'lishdi. Va qalu al-ana yusaddiqu abuna. Va aytishdiki, ani endi otamiz bizni tasdiqlaydi. Ya'ni otamiz bizga ishonadi, deyishdi. Mana bugungi darsimiz shundan iborat ekan. G'obatun o'rmon degani. Fariha xursand bo'ldi degani. Azina ruxsat berdi, buni bilamiz. Xo'p, lam yarhamu rahim qilmadilar degani. Qalbuhu qalbi degani. Amiqatun chuqur, muzlimatun qorong'u, zulmat degani. La tahzan, xafa bo'lma. Va la taxaf, la taxaf, qo'rqmagin. Innalloha ma'aka, albatta Alloh sen bilan birga. Sha'nun ish degani. Bilamiz buni. Yahduru, hozir bo'ladi, ya'ni keladi. Tuxbiru, xabar berasan degani. Bima fa'aluhu, ular qilgan narsa haqida. Farog'u, bo'shadilar. Ya'ni forig' bo'ldilar. Ijtima'u, jamlanishdi, yig'ilib olishdi degani. Naqulu, biz aytamiz degani. Zibunni bilamiz, bo'ri. Ayatun, belgi, alomat degani. Axoza oldi degani. Kabbishun, qo'chqora bilamiz. Zabahu, so'ydilar degani. Axozu, oldilar, ko'plikda bu. Qomisun, ko'ylak degani. Sobag'u, bo'yadilar degani. Yusaddiqu, tasdiqlaydi, ishonadi degani. Va qalu al-an yusaddiqu abuna. Va ular aytdilarki, hozir otamiz endi ishonadilar, dedilar. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-sawob.